25 bob. Ey Parvardigor, sen mening Xudoyimsan. Seni ulug'layman. Sening nomingni matiyalayman. Chunki sen burundila planlagan büyük ishlarni sadoqatmanlik bilan amalga oshirding. Sen düşmanning shaharlarini xaroblikka aylantirding. Müstahkam shaharlar kesak parchalarga aylandi. Yot ellerning ordilari endi mangu qad ko'tarolmaydi. Shuning bilan kuchli xalqlar seni ulug'laydi. Shafqatsiz eller sendin aybinidu. Sen yo'qsullarning boshpanohisan. Qiyinchilikda qolgan bechoralarning boshpanohisan. Bo'ron chopqundan doldinadigan panohgohisan va issiqdan doldinadigan soyisan. Zolimlar dahshatlik bo'rondak hujum qiladi. Ular cho'ldagi pichg'irim issiqqa o'xshaydi. Hey Parvardigor, sen yot ellerning chuqon suralarini shuk qilib qo'yding. Xuddi kunning issiqini bulut to'sib olgandek, zolimlarning zafar naqshlarini to'sib olding. Qudratlik sardor Parvardigor, Sion teg'ida barliq xalqqa ziyofat tayyorlaydi. Ajoyib esil taomlar, koni esil sharoblar bilan dasturxon soladi. Bu tog'da Parvardigor barliq xalqning ustidagi kepanlikni elib tashlaydi. Bütün ellerning ustidagi oxiratlik yepinchini elib tashlaydi. U o'limni manguga yutib etadi. İgimiz Parvardigor hammaning ko'z yoshlarini surtadi. Dunyoning o'z xalqiga qilgan haqoratlarini yuyib etadi. Mana bu Parvardigorning so'zlaridir. Shu chaqda uning xalqi mundaq deydi. Barhaq, bu bizning Xudoyimizdir. Biz uningga ishongan. U bizni qutqizdi. Mana bu bizning ishongan Parvardigorimiz. Endi biz shodlanayli, xushal bo'layli. Chunki u bizni qutqizdi. Sion tig'i Parvardigorning qudratli qo'li ostida bo'ladi. U Moablarni qirq ozgildagi samonni dasigandek desaydi. Xuddi suv üzgüchi suni olqinida bosqinidek Parvardigormu ularning mag'rurligini yerga bosadi. U Moablarning müstahkam shaharlarini o'rib, gumron qilib, yer bilan yaksan qiladi.